Xursandman, sağ bo'ling. Rahmat. Yuqorida sabr haqida bir fikr aytib o'tdilar-da. Mana biz eshitamiz, sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi dedilar. Sabr qil, hammasi zo'r bo'ladi dedilar. Biz shu holatda sabr va chidam degan so'zlarni aralash qilib yuboramiz. Mana tasavvur qiling, ikki inson bir xil ishni boshladi. Ya'ni bir xil biznesga qo'l urdi. İkta tadbirkor. Bo'lishi mumkin, mana bu birinchi tadbirkor xuddi shu biznesni qildida, shu qanaqa moddiy texnika bazasi bo'lsa, bunda ham bor. Mana bu birinchisi ham bor. Bu ikkinchisi ham bor, moddiy texnika bazasi. Har ikkalasi ham ana shu biznesni rivojlantirish uchun barcha ishni qilishdi. Mahsulot bilan to'ldirishdi. Xodimlarni olib kelib qo'yishdi, ishni boshlashdi. Ammo mana bu birinchi tadbirkorimiz chidadi. Ya'ni chidash bu hech narsani o'zgartirmadi-da. Davay, endi ko'ramiz, endi bu yoq nima bo'lsa peshonadan ko'ramiz yoq. Mijozlar keladi, sotadi, keladi, sotadi, keladi, sotadi. Savdo sassa-sekinlik bilan bir maromda ketyapti. Bu chidayapti. Ammo ikkinchi tadbirkorni mana bu yerda maqsadi bor. Bu yerda bir savol tug'iladi. Ha, demak, bunisida maqsad bormi? Bunisida maqsad yo'qmi? Bunda ham maqsad bor. Bunda ham maqsad bor. Ya'ni bunisida ham maqsad bor. Har ikkalasida ham maqsad bor. Ammo bu maqsadi yo'lida faqatgina chidadi. Hech narsani o'zgartirmadi. Demak, hamma narsani tayyorladi-da, mijozlarni kutdi, mijozlar keladi, savdo qiladi, keladi, savdo qiladi. Ammo bunisi sabr. Sabr bilan, ya'ni sabr maqsadi yo'lida har doim nimanidir o'zgartirish. Ikkinchisi mijoz kelgan vaqtda mijozga kulib gapiradi. Ya, assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan xursandman, Bahodir aka. Juda ham yaxshi, yana sizga nima qo'shib beray? Bu inson maqsadiga tezroq yetib olish uchun chidab harakat qiladi. Qaysidir ma'noda keladi-da, savdosini qiladi. Bunisi sabr bilan har doim yo'ldagi nimalarnidir o'zgartirib boradi. Reklama berishi mumkin, yaxshi nima deyishimiz mumkin, xizmat ko'rsatishi mumkin, mijozlarga kulib qarashi mumkin. Biz har doim mana shu ikkalasini almashtiramiz. Sabr qil dedi. Aytadi, uyda kim bilandir mojaro kelib qolsa agar, sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Sabr, bu sabr emas, bu chidash bu. Hech narsani o'zgartirmasdan yashash bu chidash bu. Mana siz tasavvur qiling, 50 yoshga kirdingiz. Shu turishda yashashni davom etyapsiz, 50 yoshga kirdingiz. Ammo siz maqsadingiz yo'lida har kunlik hayotingizdan nimadir qo'shimcha qo'shdingiz. Mana o'zingizga hozir va'da bering. Har kuni siz o'sha nima deyishimiz mumkin, 70 yoshga yetishimiz uchun biz chidaymiz. Xo'p, chidaymiz, qanday qilib chidashimiz mumkin? Har kuni soati 7:00 da uyg'onasiz. Har kunni bir xil ish. 7:00 da uyg'onamiz. O'qishga borishimiz kerak, ishimizni qilishimiz kerak, institut tugatamizda boramiz. Ammo sabr qilayotgan inson maqsadi yo'lida har doim nimanidir o'zgartirib boradi. Bunisidan farqli o'laroq mana aytish mumkin, duo qilish mumkin, ertalab turib 2 rakat namozni o'qish mumkin. Hozir aytib o'tdilar misol uchun. Allohdan so'rashi mumkin. Har doim yangi ilm o'rganish mumkin. Nimadir hayotiga yangi narsa qo'shishi mumkin. Qaysi birini hayoti chiroyli bo'ladi? Qaysi birini maqsadi bir-birinikidan farqli bo'ladi? Qaysi bir maqsadiga yaxshiroq erishadi? Bunga ajoyib bir misol bor-da. Bu o'tgan tajriba bu. Tajriba Amerikaning bir nufuzli institutida o'tkaziladi. Tajribada 100 ta talaba ishtirok etadi. 100 ta talaba. Talaba. 100 ta talabaga savol berishadi. Kimning maqsadlari hali aniq emas dedi. 100 ta talabadan 87 nafar qo'l ko'taradi. Bu ya'ni 87% degani. Qo'l ko'taradi, hali bizning maqsadlarimiz aniq emas. Ular institut o'qiydi, tugatadi, diplom oladi. Hatto siz biz ko'p suhbatlashamizda, nima uchun institutga kirgansiz? Nima uchun o'qiyapsiz? Kontrakt olasiz, nima uchun o'qiysiz? Hali bilmayman. Tugatib olay, yana xudo biladi, yana qaysidir o'zgartirishim mumkin, yana nimandir deb aytishim mumkin. Ya'ni yana bir qiziqarli bir kulgili narsa borki, yaqinda o'qib qoldim. Birinchi kursga kirgan talaba aytar ekanki, hokim bo'laman deb aytar ekan.
Juda kulgili narsa. U ikkinchi kursga o'tgandan keyin aytarkanki, ha, hokim bo'lmasam bir maktabga direktor bo'lsam bo'lardi. Bo'larkan deb aytarkan. U uchinchi kursga o'tganda, ha, o'sha birorta maktabga o'qituvchi bo'lsam bo'larkan deb aytarkanda. To'rtinchi kursga o'tganda esa, ha, amallab birorta maktabga kirib olsam yaxshi bo'lardi deb aytarkan. Mana nima uchun? Chunki bu chidadi birinchisi. Ya'ni talaba chidash orqali shu narsa bo'ladi. Ya'ni bo'ldi. Hayotida chidab yashayotgan inson hayotidagi kichkina narsalarga ham ko'nikib yashayveradi. Agar biz sabr qilib turib, maqsadimiz yo'lida harakat qilib turib, har kuni nimanidir o'zgartirishimiz, ya'ni sabrimiz, har kuni hayotimizdan nimanidir o'zgartirishimiz, yangilik kiritishimiz bu maqsadlarda bir-biridan juda katta farqi bo'ladi. Bu yerda biz boshlagan hozirgi tajribamiz chala qoldi, e'tibor berdingizmi? Chala qoldi. Yana savol berishadi. Kimni maqsadlari bor kallada dedi. Shu vaqtda 10 nafar talaba qo'l ko'taradi. Ya'ni bu 10%. Kimni maqsadlari bor yozilgan dedi. Yozib boradi har doim maqsadlarini dedi. Yozib boradi dedi. Bor yo'g'i 3% talaba qo'l ko'taradi. Ya'ni 3 ta talaba. 10 yil vaqt o'tadi. 10 yil. Maqsadlari hali noaniq bo'lmagan talabalar biz hayotimizda ham kuzatishimiz mumkin. Ya'ni oddiy kasblar. Oddiy kasblar hayotni qaysidir ma'noda oqimiga qarab suzuvchi insonlar. Haydovchi bo'lishi mumkin, kunlik ishga chiqishi mumkin, qaysidir do'konda yordamchi bo'lishi mumkin, ishchi bo'lishi mumkin. Bu 87 nafar talaba deb olishimiz mumkin. 10 nafari esa ana shu 87 nafarni tepasida turgan bo'lishi mumkin, bo'lim boshliqlari bo'lishi mumkin, qaysidir tashkilotga rahbarlar bo'lishi mumkin. Va mana bu bori 3% esa bu jamiyatda eng yuqori pog'onasida turgan insonlar bo'lishi mumkin. Bu aynan ana shu 3% insonlar qaysidir ma'noda o'z orqasidan juda ko'pchilik insonni ergashtira oladigan insonlar. Bu yerda savol tug'iladi. Demak, nima uchun unda ikkalasiga ham bir xil vaqt berildi? Ikkalasiga ham bir xil qaysidir ma'noda imkoniyat berildi? Yoki siz ko'rganmisiz chaqaloq tug'ilgan vaqtda gapirganligini kim ko'rgan? Ko'rganmisiz chaqaloq tug'ilgan vaqtda gapirganligini? Hech kim ko'rmagan. Kim ko'rgan chaqaloq tug'ilgan vaqtda jismoniy jihatdan baquvvat bo'ladi? Hech kim ko'rmagan. Endi bu yerda bir savol tug'iladi. Nima uchun barchaga Alloh taolo bir xil imkoniyat beribdi? Aqlni ham, jismoniy holatni ham, sog'liqni ham bir xil qilib beribdi. Ammo nima uchun hayot vaqt davomida hammani hayot tarzi har xil bo'ladi? Bu nimaga bog'liq? Bu ham yana bir biz tortishadigan mavzu ochiladi hozir yana bir. Nima uchun barchaga imkoniyat har xil beriladi? Demak, nasibasimi? To'g'ri. Bu bilan spor qilmaymiz. Demak, sizning nasibingiz haydovchi bo'lish. Bizning nasibamiz misol uchun qayerdadir qaysidir lavozimda ishlash bo'lishi mumkin. Ammo bu yerda yana bir savol kelib chiqadi. Nasibani kim yaratadi? Lekin Alloh taolo aytib qo'ygan-ku, harakat sandan, barakati mandan deb. Bunga ikki dehqonni misol qilishimiz mumkin. Birinchi dehqon oladi, misol uchun 100 gektar yer. Ikkinchi dehqon ham 100 gektar yer oladi. Ikkalasi ham bir xil vaqt berilgan, ikkalasi ham bir xil quyosh berilibdi, ikkalasiga ham bir xil ob-havo berilibdi, ammo natija har xil bo'libdi. Nima uchun? Nima uchun natija har xil bo'ldi? Birinchi dehqonimiz juda aqlli dehqon bo'ladi-da bu. Bu aytadiki, "Ya, maraka bo'lib qoldi, borishim kerak." To'y bo'lib qoldi, borishim kerak. Ozuqaqa yerga ozuqani vaqti berishim shart emas, bugun emas, ertaga beraman dedi. Buni aqllilik shunda-da, chunki hamma narsani o'zi biladi. Ikkinchi dehqon esa maqsadi yo'lida juda ko'p narsadan kechishga to'g'ri keladi. Ya'ni bugun ozuqa berayotgan vaqtim dedi. Bugun yerga suv qo'yadigan vaqtim dedi. Bugun ishlab beradigan vaqtim dedi. Bugun mehrimni beradigan vaqtim dedi. Va o'z-o'zidan natija ikki xil bo'lishini sababi kelib chiqadi. Ikki xil bo'lib kelib chiqsa, lekin bu yerda yana bir narsa turadi. Natija siz aytgandek yoki biz aytgandek bo'lmasligiga ham siz tayyor turishingiz lozim. Agar siz natijani kutib turib harakat qilsangiz, natijani ola olmagan vaqtingizda sizda nima bo'ladi? Da ruhiy bosim, ruhiy tushkunlik bo'ladi. Shuning uchun aytadi: "Xizmatingni qil. O'zingga berilgan vazifani bajar." Natijani esa sen, natijani man beraman dedi. Natija qanaqasi? Yo siz juda zo'r narsa olasiz, yoki siz hech narsa olmaysiz.
Mana muammoga biz qachon yechim topishimiz mumkin? Har qanday muammoga. Muammoga yechim topishimiz uchun biz avvalo sabrli bo'la olishimiz lozim. Mana yuqorida aytdilar. Biz chidashimiz emas, bir sabr qila olishimiz lozim. Sabr degani har kuni nimanidir o'zgartirib borishimiz hayotimizda. Ha, demak, hozir chiqib gapirdimmi? Bir kishi e'tiroz bildirdi. Siz gapirish jarayonida og'zingizdan nimadir chiqib ketyapti dedi. Demak, men ana shu vaziyatda og'zimda chiqayotgan so'zimga yoki og'zimda chiqayotgan har xil narsalarga e'tiborli bo'la olishim lozim. Bu sabr. Chidash esa bu nima? Har doim bitta xatoni qilaverish. Hech qanaqa yo'nalishni o'zgartirmaymiz-da, shu narsani qilishimiz. Endi bu yerda yana bir savol tug'ilishi tabiiy. Xo'p, muammo bor. Muammoga qanday qilib yechim topishimiz mumkin? Hozir pulim kam, qanday qilib yechim topishimiz lozim? Biznesim gullab yashashini xohlayman. Bunga qanday yechim topishim mumkin? Oilam bilan munosabatim yaxshi emas. Bunga qanday yechim topishimiz mumkin? Sog'ligim yaxshi emas. Bunga qanday yechim topishimiz mumkin? Buni javobi juda ham oddiy va yagona.